Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Men sizlarga yozuv tili zo'rlarida ozginagina qisqagina qilib obzor qilib beraman. Xo'p, hozir bugungi kunda tili zo'rlarimizdan ancha aksiya chegirmalar bo'lib qolgan. Mana shu tili zo'rlarimiz, mana Premier, Brando, Mytech, xo'p, Artel, Boriki hamma mahsulot tili zo'rlarimizdan hozir Smart Androidlardan chegirma bo'lib qolgan. Ashularda 1 million 350 ming so'm, 1 million 400 ming so'mdan qilib beryapmiz. 1 million 350 ming so'mligi smart Android xotirali 8 GB xotirasi bo'ladi. Bemalol Play Market, Google akkauntlari bor, boshqa ilovalar yuklashlari mumkin. Mana shular hammasi shundan bo'ladi. Shularda 1 million 400 ming so'm galasovoyli funksiyasi bor. Ya'ni galasovoyi aytaylik ishlatayotgan internet ishlatayotgan jarayoningizda multi kinolardan qaysi biri bo'lsa, shunaki aytsangiz nomini, kinolarda yoki multiklar aytsangiz o'zi avtomatik chiqarib beradi. Ana shularda 1 million 380 ming so'mdan qilib beryapmiz. Xo'p, yana bir xil turi bor. Maytda mana smart deyiladi bu ham. Wi-Fi smart, pul smart ya'ni bo'ladi. Bunda galasovoy funksiyasi yo'q. Aytaylikki, xotirasi bo'lmaydi, lekin buni ham telefonga, Wi-Fi ga ulab YouTube playlistasini ko'rsiz bo'ladi. Bugungi kunda mana shu televizorlardan 1 million 200 ming so'mdan qilib beryapmiz. Ekrani zashtali. 3 yil kafolatga ega bo'ladi. Apitsan o'zini 3 yil kafolat xizmatlari bo'ladi. Pechatlab, rasmiylashtirib beramiz. Xo'p, bundan so'ng Artellarimiz bor, Samsunglar bor, boshqacha va hokazo televizorlarimiz bor. Mana shular ko'rib turganlar ham pastelar hammasi 30 ga ekranli televizorimiz bo'ladi. Televizorlarimiz 1 million 200 mingdan boshlab, kattalari 32 ni 1 million 800 ming so'mgacha bor. Xo'p, undan so'ng yuqori tapatda turgan qavatdagilarimiz, mana ular ekrani 45 ekran aytiladi, lekin ekran o'zi asli 43 bo'ladi. Manetta yonida sal kichiroq, xayolli kichiroq turibdi. Bunisini 43 deymiz, ekrani 42 bo'ladi asli. Bular ham smart Androidga 8 GB xotiraga ega, funksiyasi o'rta darajada kuchli, qatimaydi smart ishlatgan paytida. Shunaqa platasi kuchlidi. Xo'p, mana shu televizorimizni, mana shunisini 2 million 250 ming so'm qilib beryapmiz. Manetta 42lisi bor. Bu televizorimiz esa 2 million 50 ming so'mga beramiz. Xo'p, manetda katta televizorimiz bor. 4K HD formatdagi narsalarni ham o'qiydi internetda. Bu ham smart Android xotirali galasovoy boriki, nima funksiya kerak bo'lsa, bularda bor. Xo'p, mana shu televizorimizni 2 million 400 ming so'mga beryapmiz. Yonida shuni bir xil yana bir turi bor. 2 million 300 ming so'm, 2 million 350 ming so'm. Bular ham smart Android bo'ladi. Holiga qarab turib kelishilgan holatda. Agar uzoq yaqin joylar bo'lsa, dastlabkilari ham kelishilgan holatda yetkazib berishimiz mumkin. Xo'p, undan so'ng tepada 55 ekranli televizorlarimiz bor. Smart Android xotirali 4K o'quvdan HD formatda televizor bo'ladi ular ham. Bugungi kunda aksiyasi bilan qilib beradigan bo'lsa, ularda ham 3 million 800 ming so'mdan qilib beryapmiz. 55 ekranli televizorlarimiz. Xo'p, qanaqangi ma'lumotlar, ya'ni nima kerak bo'lsa, tayda telefon raqamimiz qoladi, telefon qilishlaringiz mumkin va boshqacha ma'lumotlarni ham yetkazib berishimiz mumkin sizlarga. Sog' bo'linglar.